Penadan lomboz qilsa bo'ladimi yoki bo'lmaydi degan savollarga javob berish uchun biz hozir Andijon viloyati Paxtaobod tumaniga kelganmiz. Bu yerda usta akalarimiz 160 kvadratlik tomni penadan lomboz qilib berishayotgan ekan. Bu yerda mijozni xohishiga qarab 7 santimetrli qilib quyilish jarayonida ertalab boshlashgan usta akalarimiz mana hozir tugatish arafasida. Soatlarimiz 6 ga yaqinlashib qolgan. Mana. Loydan ko'ra afzallik tarafi, bunga ko'p ishchi shart emas. 3 ta ustani o'zi bir kunda xotirjam 160 kvadratni quyib tugatish jarayonida ekan. Narxlarini 45 ming so'mdan quyib berishgan. Endi hozir batafsil ma'lumotni usta akamiz berib o'tadi. Albatta bizni kuzatishda davom etinglar. 5 santimetrligi nechi pul u? 7-10 santimetrligi nechi pul? Xo'p, 5 santimetrligimiz 35 ming so'm, 7 santimetrligimiz 45 ming so'm, 10 santimetrligimiz 70 ming so'm. Hamma narsalar o'zimizdan, faqat uyda egasidan vassa qoqilgan, zardivor urilgan bo'lsa bo'ldi. Azizlar, mana bu taraflar yangi quyilgan taraflar, o'zi bilinib ham turibdi. Mana bu tarafini avvalroq quyishgan ekan. Hozir usta akamiz sakrab ko'rmoqchi. Qani usta aka? Mana hech balo bo'lgani yo'q mana. Xudo xohlasa, hali to'liq qatib bo'lmagan ekan bu narsa. Mana lekin usta aka, buni afzallik taraflari nimada? Xo'p, buni afzallik tomon yozda salqin, qishda issiq. Chunki bu loydan ko'ra ancha sifatli, ham bu yorilmaydi. O'ta mustahkam holatda. Aha, yaxshi. Og'irligi qanaqa bo'ladi? Loydan og'ir bo'ladimi, yengil bo'ladimi? Loydan nisbatan ancha yengil bo'ladi. Bu boshida jicha og'ir bo'lishi mumkin, keyin sekin qurish jarayonida gipsa blokka o'xshab yengil holatda bo'ladi. Keyin usta aka, quyish jarayonini ko'rsatib berdik. Juda suyuq holatda ekanda bu. Ha. Buni misol tomni o'ziga chorniy terilgan holatda ustiga quyib yuborasizlarmi? Yo'q. Buni o'zimizda materiali ham bor, ichida alohida. O'sha summani ichida hamma narsasi. Vassasini qoqib berishga, zardo'llarni urib bersa bo'ldi. Qolgan xizmatlar hammasi bizdan. Demak, suv o'tib ketmasligi uchun materiallarni ham solib berasizlar tagiga. Yo'q, materiallar ham o'zimizdan. Ha, o'sha narxni ichida. Ha, o'sha narxni ichida. Mana hozir aziz kuzatuvchilar, materiali mana bu yerda ozgina chiqib qolgan ekan, ko'rsatib qo'yamiz. Xuddi shunday vassani ustidan material solib, ya'ni suv pastga o'tib ketmasligi uchun bu suyuq holatda bo'ladi-da boshida. O'tib ketmasligi uchun materiallar solib, chiroyli holatda qilib berishar ekan. Endi hozir sizlarga buni qanday tayyorlanish jarayonini qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Qani, bizni kuzatishda davom etinglar. Usta akalar, hormanglar. Charchamayapsizlar? Mana bu yerda, bayokka suv quyilgan. Bu gips bo'lsa kerak-a? Ha, gips qo'yiladi. Bunga Sement yana solingan. Ha, tayyor sement solingan, ha? Ma'lum bir miqdorda sement solingan ekan, suv solingan va gipsni hozir solishyapti. Mana o'zingizlar kuzatib turasizlar. Buni, loydan qilingan lombozdan ko'ra qulaylik taraflari shu taraflardan ajralib turadi. Ya'ni ko'p ishchi shart emas, mana 3 tagina odam bir yuz oltmish Yorilmaydi bu. kvadratli joyda xotirjam quyib tugatishyapti. Mana suv, sement, gipsni yaxshilab aralashtirib olindi. Endi hozir bunga yana nima qo'shamiz aka? Penasini Pena qo'shamiz. qo'shamiz, a? Mana usta akamiz penasini olib kelyapti. Mana yaxshilab aralashtirib, qorishma tayyor qilindi. Endi buni nima qilamiz aka? Endi shunday to'kamizda buni. Voy, gap yo'q. Ketdi mana. Demak, boshida suyuq holatda bo'lar ekan, usta aka? Boshida suyuq holatda bo'ladi, 10-15 minutda sразу qotadi. Tarkibida gips bilan sement bo'lganligi uchun 10-15 minutda сразу qatar ekan. Buni o'lchovlarini qanday aniqlaysizlar? Xo'p, 7 santimetrga miq qoqib olganmiz. Hozir уже miqlari ko'mib bo'ldi. Sekin bir boshdan o'sha miqlarni tekislab, ustini chiroyli qilib kelyapmiz. Juda yaxshi. Aziz kuzatuvchilar, mana ko'rishimiz mumkin. Siz xohlagan razmerda tominglarni penadan lombos qildirsanglar bo'ladi. Qanaqadir savol bo'lsa, biz kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak, mana usta akaning nomeri, bemalol aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotga ega bo'lsanglar bo'ladi. Xizmat ko'rsatishlari qayergacha edi, usta aka? O'zbekiston bo'ylab hozir mana Andijonda Paxtaobod tumanida turibdi. Tumanida qilyapmiz. Azizlar, mana hozirgi manzilimiz aytib o'tib ketdi. Andijon viloyati Paxtaobod tumani. O'sha Paxtaobod markazidan ozgina poliklinika tarafga yurganda o'sha yo'l bo'yida qilinyapti. Mana o'zinglar bir baho berib ketasizlar.